Давай, свет imiz keldi. Men xursandman. Свет kelganiga xursandman. Bo'lmasam men xursand bo'lmas edim. Yana nima savol? Bu raund deydi, juda ham oson deydi. Shunchaki o'ng tarafga bor va o'tib ketasan deydi. Senga ishonaymi? Senga men o'yinda boshida ishonganman, uka, va men ishonchsizlik qilaman va chapga yuraman. Men o'ngga yursam o'tolmayman, aniq. Bilaman-ku men. Seni. Ishonishim kerak edi ekan. Uzr, брат, meni kechiring. Men yoshlik qildim. Bu safar haqiqatda deyapti, o'ng tarafga bor, o'tib ketasan deyapti. Ha, bo'ldi, men sizga ishonaman, tog'u. Sizga ishonchni berdim. Menimcha bu oxirgi qism bo'lsa kerak. Oxirgi raundmi shunda? Yana nima savol? Seni eng yaxshi do'sting qaysi? Itmi, mushukmi? Bu o'yinda inglizlar o'ylab topganini inobatga oladigan bo'lsam, bular it deydi. Lekin menga mushuk yoqadi. Men o'z xohishlarimga sodiq qolgan holatda shuni aytamanki, menga mushuk. Kis kis kis. Ha, молодец. Menga mushuk yoqadi, uzr lekin. Agar noto'g'ri bo'lsa, to'g'ri ekan. To'g'ri aytdim-ku. Men bilmasam aytmayman. It emas, mushuk odamning eng yaqin do'sti. To'lda, bo'ldi, bo'ldi, yutdim-a. Tugadi deydi. Seni deydi, allaqachon sog'inishni boshladim deydi. Sog'inma meni, ishon, sog'inma uka. Men вообще yoqtirmayapman seni. O'yiningni ham, savollaringni ham bir-biridan xunuk. Mashimi sog'inganing? Itdan bo'lgan. Bu horror o'yinligini esingdan chiqarib qo'yding, shunaqa emasmi deydi. Esimdan chiqdi, uzr. Xotira jinda chataroq. Yo'q, esimda, esimda. Yes, yes, yes. Yes, esimda, bu horror o'yin ekan. Men boshda buni horror o'yin deb o'ylamaganman ham. Tabriklayman deydi, bu oxirgi bosqich deydi. Oxirgi qaroring chiqar deydi. Хорошо, oxirgi bosqich eng osoni bo'lishi kerak o'zi aslida. Senga bu o'yin yoqdimi deydi. Qaysidir eshikni kimdir ochdi, yo yopdimi? Bu o'yin senga yoqdimi? Yes, yes. Bu o'zini gapini o'tkazmoqchi-da, yo'q deya olmaymanmi shunda? Mayli, yes, faqat ikkala tarafda ham yes. Sen majburlayapsan hamma. Nima bu eshik ochiq? Naryadagi eshik ham ochiqmi? Naryadagi ham ochiq ekan. Davay shunisiga kirib ko'raman. Yes, yoqdi. Rahmat. Tugadimi o'yin, bo'ldimi? Tugadimmi? Voy. Congratulations. Congratulations.